Yana bir tabrikimiz bor, tabriklab ketamiz. Kech kelsam meni kutgan, sog'inib g'amlar yutgan. Kech kelsam meni kutgan, sog'inib g'amlar yutgan. Ko'ksiga boshimni qo'ysam, darrov g'amim o'tgan. Onajon kulib tursang, g'amlardan yiroq yursang, ko'nglim qo'shiq istaydi, yurak qayg'u bilmaydi. Onasi bor odamlar hech qachon qarimaydi. Onasi bor odamlar hech qachon qarimaydi. Onajon, assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Farzandlar ko'p ekan, lekin qaysi biridan nomidan keldi deb o'ylaysiz? Qaysi biriga yurak ko'proq uryapti? Qaysi biringsan deng? Qaysi biridan baraka topsin. Yo'q. Shu yoshlarga kirsin. Nodirjon. Katta o'g'illar. Farzandlaringiz debdi. Farzandlar. Farzandlar, nevara emas, farzandlar. Hammasi Katta tabriklab o'g'illari. Rahmat hammasiga. Bitta farzandingiz Mahliyoxon opammi, singlimi bilmayman. Ha? Qizingiz kelolmadim, tug'ilgan kunlarda ishtirok etolmadim. Nomimdan uzrimni so'rab, tabriklab kelasiz. Siz borsangiz men borgandek bo'laman dedilar. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlaringiz o'tmasi nasib qilsin. Rahmat. Joni sog' bo'lsin qizimni, umri uzoq bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qari baxtli bo'lsin, bolalarini rohatini ko'rsin. Nevaralari ko'p bo'lsin, chevaralar ko'rishlik nasib qilsin. Mani yoshimdan o'tib yursin bola. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammalaringizga ro'za Ramazon kunlari muborak bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, onajonim. Rahmat. Ko'p yillar sizni tabriklash nasib qilsin. Yana ashula aytib bering bu. Albatta, bitta qo'shiqqa kelmadik, yana aytamiz, turib o'ynab berasizlar. Rahmat.